Assalomu alaykum, musofir vatandoshlar. Sizlarga arzon, eng muhimi ishonchli xizmatlarimizni taklif qilamiz. Krasnodar, Sankt-Peterburg, Moskva shaharlaridan O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikistonning barcha shaharlariga yo'lovchi tashish xizmatlarini taklif qilamiz. Deport, запрет, aylanma yo'llar bilan kelgan yo'lovchilarni ham muammosiz olib ketamiz. Bundan tashqari, Qozog'iston chegarasiga borib kelmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimizga ko'p yilgi ish tajribasiga ega malakali haydovchilar o'z manzilidan olib, yana o'z manziliga